Albatta, layiqlarni ayamang, kamiyatlar fikringiz qoldi. Kim ko'proq kamiyatlar yozsa, yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Va yaqinlarga jo'natib qo'ying, shunaqa chiroyli uy hammaga ham nasib qilsin. Bizda hali yolg'onchilik bo'lmagan. Shundoq qilib 100 mingta layik bo'lgan kun ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilib, 100 mingta layik bo'ldi deb xabar bergan odamga 500 ming so'm beramiz. 100 mingta odam menimcha bemalol ko'radi va layiklarni har bir inson bossa, bir kunda bo'lsa, bir kunda shu biz 10 million so'mni 1 milliondan tarqatamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Mana orqamda ko'rib turgan hovlimiz Toshkent shahri Yunusobod tumani 19-kvartalda joylashgan Orientir Amerikansi Gospital. 2 yarim sotuvli hovli, 6 xonasi bor, 300 kvadratdan iborat, 3 ya'ni o'rindan 1-chi, 2-chi etaj va sokolli qavatimizda mavjud. Demak, videoni ko'ring, oxirigacha ko'rib, layklarni ayamang, kommentariy fikringizni qoldiramiz, ekranda nomer qoladi va narxni yozib qoldiramiz. Hammaga rahmat, maroqli tomosha qiling. Demak, boshladik. Gap-gap bilan do'stlar, mana shu uyimizni ko'rib turibsizlar. Bu Toshkent shahri Yunusobod tumani 19-chi mavzeda joylashgan 2 yarim sotuvli hovli. Video boshida bir taklifim bor. Agar mana shu videomiz 100 mingta like to'plasa, 10 ta odamga 1 million so'mdan beraman. Gap-gap, mana shu videoni 100 mingta like borganida shu ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qiling, 100 mingta bo'ldi desalaring, 10 ta odamga 1 million so'mdan beraman. Demak, videoni boshladik. Mana 2 yarim sotuvli hovlimiz Toshkent shahri Yunusobod tumani 19-chi mavzeda qaytarib o'taman. Amerikansi Gospital joylashgan mana shu ajoyib yangi qurilgan uyimiz sotuvda. Xo'p, darvozaxona, asosiy eshik, qo'l yuvadigan joyimiz tashqaridagi hojatxonamiz. Mana ko'rib turibsizlar, tashqaridagi hojatxonamiz. Bu yerda yozgi oshxonamiz, vitishka, moyka, gaz plita, qozonchoq va panoramali oyna ichida. Qishki oshxonamiz bor. Hovlimiz juda ham chiroyli qilingan. Bismillahir rohmanir rohim. Mana kirganimizda kattagina hol, chiroyli kafel yotqizilgan, patologlarni ko'rishimiz mumkin. Devorlar atechentda, panoramali ko'rinishga ega bo'lgan eshik romlarimiz, kirishdagi nima deydi bu? Prikoshka o'tiradigan joyimiz, oyoq kiyim almashtirib. Xo'p, chap qo'limizda oshxona, oshxonamiz to'liq mebel texnika bilan jihozlangan. Ostrov, kuchni mebellar, xolodilnik, moyka, gaz plita, mikrovlnka pech, elektr pech, vitishka va kuchni mebelimiz. Yuqoridagi qandil, polimiz, chiroyli kafe. Bu yerda sensorli boshqaruv, aqlli qilingan. Ya'ni umumiy domda nima bo'lsa, shunga o'xshagan sistema o'rnatilgan. Juda ham yangi. Mutlaqo shunaqa kirib yashagan uyimizda tayyor holatida topshirilmoqda. Xonalar soni 6 300 kvadrat, 3 qavatdan iborat. Albatta, shunaqa chiroyli uylar niyat qilgan bo'lsangiz, layklarni ayamang, kamerada fikringiz qoling. Gap-gap 100 ming layk, 10 ta odamga 1 million so'mdan pul tarqatamiz. Bu pastki qavatimiz. Bizda hali yolg'onchilik bo'lmagan. Shundoq qilib 100 mingta layk bo'lgan kun ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilib, 100 mingta layk bo'ldi deb xabar bergan odamga 500 ming so'm beramiz. Shundoq qilib xabar berganga kartasi tashlab beramiz. Va 10 ta odamga 1 million so'mdan kommentariy aniqlaymiz. Xo'p, bu yerda yana bitta xonamiz, podvalli xonamiz gulxo'y ekan. Faqat bu yerda mana ko'rib turibmiz, asosiy fortishkamiz bor. Bu tomonda ham qo'qoyaga. Uyimiz mutlaqo yangi, to'liq bu yerda to'liq pol sistema o'tkazilgan. Va uyning asosiy yuragi hisoblanadi. Bu siz uyda emas, san'at asari. Ustalarga gap yo'q. Kattagina bo'ylarimiz adashmasam, bu Rashidin Bakla do'kondir katol, mana bu nasosli bo'lsa kerak. Stabilizator, suv filtrlari va elektr shitimizda bu yerda umumiy to'pli pol boshqaruv sistemasi, ya'ni xonalar nimalar o'zgarib turadi, haroratga qarab o'zi o'chiriladi. Bu yerda vannamiz. Xo'p. Tashqariga chiqadigan, hovliga chiqadigan eshigimiz bor.
biz yoqqa chiqyapmiz, albatta yuqori qavatni ko'tarib xonalarni ko'rsatamiz. Albatta layklarni ayamang, kommentariy fikringiz qoldi. Kim ko'proq kommentariy yozsa, yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Va yaqinlarga jo'natib qo'ying, shunaqa chiroyli uy hammaga ham nasib qilsin. Albatta qo'ldan kelgancha sizga ta'lim etib boramiz. Ko'proq fikrlar qoldiring va qayerdan uylar izlayotgan bo'lsangiz, kommentariy yozsangiz, biz harakat qilib shu uylarni topib sizga taqdim etamiz. Ikkinchi qavatda 10 qo'lda bolalar xonasi. Bolalar xonasi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda koridor bo'ylab balkon qismiga chiqamiz. Yuqoridan hovlini ko'rinishi. Balkonimiz umumiy. Bu yerda ham bolalar xonasi do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'tirish uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. O'zini savzini. Va oxirgi xonamizni yana bitta bolalar uchun ham qilib bersak bo'ladi. O'zi kattagilar fotoshga qo'yganimiz bor. Ikkinchi qavatda menimcha hammasi qabul xonalar ichi. Va oxirgi sanzimizni ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, manzilni qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Yunusobod, 19-chi mavzi, Orientir, Amerikanskiy gospitalning oldida joylashgan 2,5 stulli hovli, 3 qavatdan iborat, 1-chi, 2-chi etaj va podval sokolli etajimiz. Kvadratlari 300 kvadrat. Narxini ekranda yozib qoldiramiz. Fikringizni qoldiring albatta. Qaysi tumandan siz uy qidiryapsiz? Dom, kvartira yoki uchastka. Fikringizni qoldiring. Va mana shu videoni maksimal tarqating. Layklar ayama, kim kommentar ko'p yozsa, imkoniyat ko'proq bo'ladi. 100 mingta odam menimcha bemalol ko'radi va layklarni har bir inson bossa, bir kunda bo'lsa, bir kunda shu biz 10 million so'mni 1 milliondan tarqatamiz. Va birinchi 100 mingta laykni to'plagan xabar bergan odamga shunchaki 500 ming so'm beramiz. Ya'ni 100 mingta layk bo'ldi. Va'dani bajargan odamga shundoqqina 500 ming so'm beramiz. Hammaga omad, sog'lik, salomat bo'ling.